Bering, Farhod bey, yaxshi pul berdim. Aka, Yomon pul bermadim. Yo'q, man aytmadim. Aka, anchadan beri endi kelyapsiz, aka. Doim kelib yurgan odam emas, aka. Siz 100 ga olavering, aka, barakasini bersin. Yo'q, mana shu men aytgan pulga bering, yaxshi pul berdim men. Yana kelaylik, yana olaylik. Yo'q, mana shu akalar gapini olyapman sizga. Ha, Bo'lmasa men sotaman degan narsam emas, bo'lgan qo'yganim yo'q hali, aka. Men ham bir havasga baqay, sizdan Sizga qo'ygan oldim deb. barakasini bersin. Bu guruhdan oldim, Aka, pul nechi pul oldim, xursand beryapsiz? bo'lib Nechi pul yuraman. beryapsiz, aka? Men berdim, u yoq bermayapti, narx 100 deb to'g'ri turib Nechi olyapti. pul beryapsiz, aka? Bering, shu narxga yaxshi pul berdim. 11 ga qilib beraman gapni, aka. Yo'q, nega qimmat ketadi? Yo'q. Bu guruhdan Aka, qo'ygan yo'q, oldim deb xursand bo'lib yuraman men ham. Yo'q, men ham turolmadim bitta narxga, aka. Barakasini bersin, aka, ishlating yaxshi sizlarga, aka. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa yaxshi bo'laversin, aka. Yaxshi pul berdim, siz bering. Birga to'g'ri bering. Bering, bering, Farhod. Bering, aka. Bering, Farhod aka. Juma ulug' kunda bering, aka. Bering, aka, zo'r pul ber. Bering, Farhod aka, barakasini bersin. Barakasini bersin. Baraka bo'lsin. Go'd turinglar. Farhod aka.